kvartirani narxida noturar joy. Bunaqasi aniq bo'lmagan. Ushbu noturar joyimiz partiya svetofor, ya'ni ikkinchi raddomni ketaverishda o'ng qo'lda joylashgan. Umumiy 136 metr kvadrat maydonni o'z ichiga oladi. İkide katta kon zaldan iborat. Mana bu birinchi zalimiz. Bu ise ikinci zalimiz. Mana bu joyda 8 litrli su yonkisi qo'yilgan ekan. Hamda alohidali sanozullarimiz joylashtirilgan. Kommunal tarmoqlardan umuman muammo yo'q. Alohida mana bu qismida zina uchun joy ham qoldirilgan. Narxi esa 1 kvadrat metri 565 dollardan. Mana bu yerdagi telefon nomerini qoldiraman, bog'lanib mana shu joyni sotib olishingiz mumkin.